Qulli sovushi bilan g'ishtli, panelli, keramzitli domlarning farqi sразу bilinib qoladi. Bizda hozir yangi remontdan chiqqan bir xonali uyimizga keldik. Joylashuvimiz Yunusobod 7-kvartal, bir xona 2-etaj, 4-etajli dom. Orientirimiz esa Alfraganus Instant ro'parasida joylashgan. Domimiz keramzitli dom deyiladi. G'ishtdan keyin ikkinchi o'rinda uyimiz juda ham issiq. Bir xona 2 xona qilingan. Kirishimizdan prixoshkamiz mana chap qo'limizga bemalol dasturxon shkaf qilsanglar bo'ladi. O'ng qo'limizda esa sanuzelimiz joylashgan. Uy egalari planirovkani ozgina o'zgartirish kirgizishgan, sanuzelamizni kattalashtirib oshxonaning yo'lini to'sishgan. Bu yerda esa zalimiz plus kuxnya studiyali qo'rilgan, oshxonamizni esa spalniy xona qilib qo'yishgan. Bu yerga kuxnyaga turli chiroyli qilib qolasizlar, buni hozirgi razvijni onalar bilan yopsanglar ham juda ham chiroyli chiqadi. Lokatsiyamiz juda ham yaxshi, santexnik elektriklarimiz полностью qilingan. Bu yerda esa mana ikkinchi xonamiz. Bu yoqqa bemalol 1,5 spalniyimiz sig'adi. Balkonimiz esa ikkita chetdagi shkaf qilsa juda ham chiroyli chiqadi. Remontimiz yaxshi, полностью uteplat qilingan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini uy egalari 51.500 deb aytishyapti. Agar kvartiramiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin. Oson uylar biz bilan oson. Rahmat, sog' bo'ling.